Orzudagi telefon endi real narxda. Samsung Galaxy S23 juda arzonlashgan. Smartfonlarimiz абсолютно yangi. Smartfonga e'tibor beringlar, salafanlar olinmagan mana. Salafan pastki qatori. Полный salafan holatda. Yangi ochgan paytim salafanni man bir kunda olib tashlayman. Bu esa olinmagan. Nazoratda o'tgan, 100% kafolatli holatda. Ko'ngil xotirjam bo'lib olish imkoniyatiga egasiz, chunki bizni storiesga qo'yayotgan telefonlar 1000 tekshiruvdan o'tadi. Yangi avlod dizayni, ultra tiniq kamera va kuchli protsessor, barchasi siz uchun. Sifatga alohida e'tibor qaratadigan insonlar uchun aynan sizga mos keladi. Qarang, hamma rangi unutib qoldirilmagan, hamma rangidan keldi. A+ segmentda, salafanlari hali olinmagan. Oddiy va ko'rkam, компактный va tezkor, eng arzon, eng sifatli 359 dollardan. E'tibor beringlar, bu salafanlarga e'tibor beringlar. Bunaqa telefonni sizga ayta olaman, hech qayerdan topa olmaysiz. Faqatgina biz sizga A+ tavsiya etamiz.